O'tir, o'tir, o'tir. Zaboni shirin. E, qayerda ko'ruvdim bu qizni? Go'zalsan, bevafo, dillarga bor. Ha, nimadir zakaz berasizmi? Yo, sherigim kelsin hozir. Yo'q, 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 restoranda emas. Yaqindagina ko'rdim-ku. Qayerda edi? Ne qoshingni uchirib olsan, qayerga deb so'rayapman. Chilonzorga. E, bunaqa qiz taksi qilmaydi-ku. Esla, O'tkir, esla. Qayerda ko'ruvding? Massajga sizmi? Ha, men. Hozir moy olib keling. Yo'q, e, bunaqa qiz nima qiladi massajda? Yaqinda ko'ruvdim. Dillarga bor holatlar bilsin. Esladim, kutubxonada ko'ruvdim bu qizni. Baxtimni topdim. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Charchamadingizmi, O'tkir aka? Yomon charchadim lekin to'y bilan. Mana ularni ham qolaverdi. Hozir moy olib keling, bir chiqib. Yixti! Yinalan kursi massajda ko'rgan ekanman-ku. Shabi to'yonat.